kechagina internetdagi bir balo o'yin bor doim aytolmayman nomini adin bir balo ekspert to'g'ri aytdimmi kecha живoy eshitdimda shuning uchun yana qaytarib gapirib bey shuni ota onalar aytdi farzandlari o'ttiz ming dollar yutqizib qo'yibdi o'ttiz ming dollar yutqizib qo'yibdilar kecha shuni achinib gapiryaptida ya'ni shuni yoshlarga aytsangiz deb buni aytyapmiz o'zi aslida endi gumroh odamga farqi yo'q ekana gumroh degani yomg'ir yog'ayotganda og'zi pastga qaratilgan paqir degani bu nima degani ming sel yog'sin sel yoq'san un ichiga tomchi kirmaydi bu degani nima degani man mas mandan zo'r olim mas payg'ambar kelib gapirsa ta'sir qilmaydi payg'ambar kelib gapirsa ta'sir qilmaydi nimaga chunki u og'zi yerga qaratilgan paqir u tepada pajarniyni suv tushsa ham kirmaydi uni ichiga uning uchun og'darilish kerak og'zimday qarash kerak tepaga bu degani xohlash kerak o'zi shunaqa gaplarni gapirsangiz qumorvozga qumor haqida gapirsangiz qo'lini siltaydi e deydi man qilaveraman deydi va jicha achinibib qo'yadi qumorni azobi haqida aroqni azobi haqida zinoga borish fohishalikni azobi haqida bunga ollohni la'nati yog'ilishi haqida namoz o'qimaslikni yomonligi haqida xullas gunohlarni yomonligi va uni uqubati oxiri do'zaxga borishi haqida gapirsangiz iminda shu ishni qilayotganlar astag'firulloh do'zaxdan o'zingni saqla deydi chila kartani deydi shu fohishalar eshitmayapti deb o'ylaysizmi shu masalalarimizni hammasi işte. eshitadi именно fohishalarfohishai biladi o'zi bu ishini noto'g'riligini biladi xatoligini qo'rqadi <laughs> o'zi ham biladi do'zaxqa borishini <laughs> lekin o'sha o'shaga astag'firilloh deydi ya'ni klient qabul qilaveradi alo deydi ko'ryapsizmi amal qilmaydi shu qo'rquvini davom ettirib oxirigacha olib bora olmaydi shular agar shular boru mana shu hozir mana internetda 4 ta, 5 ta yurtimizdan chiqqan uyatsiz yani, ibosiz hayosiz бeзbe tarbiyasiz qizlar borda mashhur internetda mashhur bo'lib yurgan uni yana mashhur qilib kimdirlar gapiryotibdida ismini aytib o'zini rasmini e bularni boru umuman gapirmaslik kerak buni odam qatorida ko'rmaslik kerak o'zi ko'milib yo'q bo'lib ketadi bular <laughs> o'zi asi нabaroт kimdirlar tanqid qilaman deb rasmini qo'yib ba'zi bir haligi nima deydi Mantas tutur, internet koyadiganlarda